kichkina bo'lsa ham maktab davriga qaytamiz. Mana bu legendarniy daftarni hamma bilsa kerak, qaranglar. Voy, 1-sinfdan 4-sinfgacha mana shu daftarda yozishni o'rganganmiz. Sizlar ham 5-sinfdan 9-sinfgacha ona tili fanidan 3 ta daftar tutganmisizlar? Kimni sumkasida sinfdoshchilarning orasida mana shunaqa sirkul bo'lsa, krutoy bola hisoblanardi, lekin bir marta ham mana shu foydalanmasdi. Matematikadan ustoz menga 3 qo'ydilar, 10 ta endi nima qilaman? Mana shtrix bor-ku, siqilma. Xuddi shunaqa shtrixni o'chirardim boru. Mana shunaqa qilaman deydi, sizlar voy. Buni qo'ydirardik-ku. Sonda qotirib, hilladan qo'yardi. Shtrix o'zini hidi bor, bilasizlarmi? Sizlar ham shunaqa o'chirg'ichi hillab yeginglar kelarmidi? Uydagilar yig'lab mana shu plastilinni oldirardim-da, lekin faqat ilon yasab o'tirardi. Boshqa narsaga solmasdim, boshqa narsaga foydalanmasdik ham. Voy, men plastirlarni qaranglar, tugab qolsa boru, orqasini ochib atir separdim. O'sha zamon ham o'zgaryapti-da, hamma narsa rivojlanyapti. Lekin lekin bilmadim, uncha ko'p rivojlanmagan. Oldin biz paytda temirligi bo'lardi, hozir plastmassa bo'libdi. Ancha qulay, bu xavfsizda, tushunasizlarmi? Shu sinfdoshlarning hurmati yo'q edi, lekin mana bunaqa abloshkalarning hurmati baland edi maktab payti. Lekin mana atlaslar bor, o'zgacha tarixga ega. Jigarlar biz o'sha paytda issiqda uydagilar bilan 3-4lashib bozorlarda terlab konstavarlar olardi-da. Hozir mana inbazar baraka topsa, konditsioner hamma yoq muzdek, bemalol aylanib, assortiment ko'p, xohlaganinglarni tanlab, narxlar ham qulay. Mana aytib ketaman, narxlari qaranglar. Plastilinlar 18 ming, akvarellar 20 ming, qaychilar 7 ming. Kleylar 6000 so'm, 48 varaqli daftarlar 3000 so'm, 96 varaqli daftarlar 5000 so'm. Uchkalarni qaranglar, har xillari bor, 2000 so'm, shtrix 4000 so'm, o'chirg'ich 4000 so'm, rangli qalamlar 18000 so'm, flomasterlar 19000 so'm. Qaranglar qancha qulayliklar. Inbazarga yana bir marta rahmat aytamiz. Muzdaydi, maza qilib oilanglar bilan kelib, maktabga bemalol bozorlik qilib ketsanglar bo'ladi.